Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev ijtimoiy tarmoqlarda ancha shov-shuv bo'lib kelgan investor bilan bog'liq masala bo'yicha va nihoyat ana shu tadbirkor bilan yuzma-yuz uchrashishga qaror qildi. Jurnalist, bloger va deputatlar guvohligida o'tgan bu uchrashuv yaxshigina bahs-munozaralarga sabab bo'ldi va sizning ham e'tiboringizni tortishi aniq. Shu yilning 8-sentyabr kuni kun.uz sayti poytaxt hokimligi qo'shma korxona faoliyatiga sun'iy to'siq qo'ymoqda. Investorning aybi nimada sarlavhali tanqidiy maqolani e'lon qilgan edi. Unda O'zbekiston, Buyuk Britaniya, Birlashgan Arab Amirliklari va Qozog'iston tadbirkorlari tomonidan tashkil etilgan qo'shma korxona bilan Toshkent shahar hokimligi o'rtasida kelishmovchilik vujudga kelgani, hokimlik zimmasidagi majburiyatni bajarmaganligi, shu bilan birga investorni asossiz ayblayotgani, bir necha milliard so'mlik investitsiya loyihasi barbod bo'lishi mumkinligi haqida yozilgan edi. Toshkent shahar hokimligi esa maqolaga munosabat bildirib, ushbu nizom ma'muriy va iqtisodiy sudlar tomonidan ko'rib chiqilayotganini aytgan edi. Yuzma-yuz uchrashuv jurnalistlar, blogerlar, deputatlar ishtirokida tashkillashtirildi va tomonlar ushbu holat bo'yicha batafsil ma'lumotlarni keltirib o'tishdi. Ajratilgan yer uchastkasida Region Corporation huquqi bo'lmay turib, jamiyat tomonidan qurilishni amalga oshirishga o'rnatilgan tartibda ruxsat olmasdan o'z boshimchalik bilan qurilishni amalga oshirgan. Bu esa o'z navbatida shartnomalar shartlari va tegishli moddalar buzilishiga olib kelgan. Sizlarning qilgan xatoingiz ikkinchi qaror doimiy yer foydalanishga ajratilgan qaror olgandan keyin qurilish boshlashingiz kerak-ku. Shu yerda xato qilgansizlar. Endi undan tashqari masalan qurilish boshqarmasi ham ruxsat bergan. U aytdiki, birinchi chiqqan zaxiralash qaroridagi hokim imzolagan qarorlardagi talablardan chiqib ketmasligini ko'rsatgan, endi u ruxsatini bergan, lekin u qurilishga asos bo'la olmaydi. Keyin ikkinchi qarorni olganingizdan keyin qurilish boshlaganingizda xato bo'lmasin dedi. Hozir bittoki shu joyni olib qo'yishmi? Biz borishmi? Nimaga kelyapmiz? Biz men hurmatli Jahongirovich, men sizni Jahongirga, sizni oldingizga shu narsani hal qilgan yagona o'sha haliga aytgan gapimda, hokim rishaniyasi yo'q, lekin investor 5 marotaba xat yozganini mana yuristlar eshitsin, yozganmi xat? Hokim Jahongir Abilovich Sharovaga iltimos, bizaga shu narsani rishaniyani chiqazib bering. Bizga shartnomamizda ko'rsatilgan, o'sha boshda aytilgan zaxiralash paytida territoriyani o'raysan, buzasan, kommunikatsiyani ko'chirasan, glavobkudan polniy согласование qilasan, ekspertizadan olasan, shundan keyin menga xat yozasan, murojaat qilasan. Murojaat qilganmi? 5 marotaba murojaat qilgan. Ololmayapti. И мен яна бир айтаман, бүгүнкү күндө агар хозир мен инвесторлар биздин максатыбыз Өзбекстанга кече кириш керек болгон инвестициялар бүгүн кирип атты. Масала хаммага маалым ва бу орунда көпчүлүктү кызыктырган саволлор хам болушу табий. Иштирокчулар жараянны сынчыковлук менен күзөтүштү ва саволлор менен мурожаат кылышты. Агар айып кыдыраман десе, көчөдөгү столбадан ам айып топшу мүмкүн. Унга мен шүкмөм жок, уну топса болот. Етер. Лекин эң асосий принципиал муамманы кеп чыгышы эмне менен баалуу болсо? Yani savol meni o'ylantiryapti-da va hozir men shunga javob topishga harakat qildim. Lekin aniq bila olmayapman haligacha. Demak, 90%lik o'sha avtostoyanka qurish masalasi qo'yilgan sizlarga. Haqiqatda 90% shu qurilgan va bugungi kundagi o'sha qurilgan binoni necha foiz o'zi shu avtostoyanka hisobida turibdi. Shuni javobini ololmayapman, to'g'risida. Tomonlar bir-biriga va'da berdi. Va'da berdi, kimdir uni bajarmadi degan shunaqa fikr kelib chiqyapti. 90% yoki 80% yoki to'rdan bir qismi yoki boshqa degan me'yorlar hech qaysi bir dokumentimizda ming afsus Jahongir Abidovich yo'qda aka. Bayli. Yo'q, lekin sizlar kelishganmisizlar shunga o'zi. Hozir mamlakatda bo'lgan 10% edi. Qurib tashlaganlarni Sanjarbeklar. Keyin bir hafta 10 kundan keyin keldilar. Amakim rahmatli bordilar, o'tib qoldi. Keyin ham bordilar. Jahongir aka ko'tara olmaymiz dedilar. 10% bizsa savdo maishiy xizmat bo'lsa ko'tara olaman. Qo'shib berasiz. Mani 20% qilamiz dedi. Ulug 30 dedilar, 25 dedi. 20% qiling, ko'payib ketma. Men odamlarni o'tdi odamlarni yuzga qara olmaydi. Ertaga ulardan bizlarga baddua bo'ladi dedim. Uni o'tdi odam ko'p. Nimasini qo'yishdi. Bo'ldi 20 deb kelishdik, ketdilar. 10%ini coworking qila qoling dedik. Yoshlar aqan. Bo'ldi shu bilan ketdik. Bir aylanib keldik. Bir aylanib 3-4 oydan keyin ko'rib o'tib ketyapman. O'sha yerdan уже qurish ketyapti, o'tdi уже невозможно parkovka qilish. Keyin qaralaring bularni desam, hali bular dedi, ruxsat ham olmagan qurilishga, hali proyektni ham o'tkazmagan bizdan, ikkinchi qarordi. Bo'ldi shu bo'yicha shu xolos. 80% ga targ'ov sentr quryapti, 20% ga nima quryapti? Xalq nima deydi? La'nat demaydim, hokim deydi.
Jahongirovich. Demaydimi? Co-working center o'di Jahongirovich. Yo'q, mashinada kelmaydimi? Yo'q, mashinada. Nalar demaydimi? Bu YouTube'da akamiz 10 milliard pul xarajat qildik deb aytdilar. Men bir narsaga hayron qoldim. Mendagi informatsiyaga ko'ra 3.5 milliard xarajat qilganlar. 3 milliard 400 million. 19-yil 1 milliard 300 million, 20-yil 2 milliard. Bu nima degan so'z? Hozir bizani ispustini bo'lib sudga berib, aldab, bizdan 10 milliard olib, bu juda yaxshi biznes. 3.5 milliard xarajat. Dokazat qilib bersa 10 milliard ishlatganligini. O'zbekistonga olib kelyapti-yu pulni. Shu narsani tikdi-ku, qurdi-ku. Mana hozir savol bo'ldi, qatti parking. Podvolga tushing, 2.5 etaj, 1-2 podvol, yarimta. Hech kim podvolga tushmaydi. Mana bular ham tepaga qurganlar. Nimaga? Chunki podvol qimmat, bu podvolga qilyapti-ku shu narsani. Da, o'sha joyga kelganda oldingi bo'lgan joy nima bo'lgan? Ikkita biznes sentri joy bo'lgan, mashinaga parkingi. Nechta mashinaga? Bizda bir 40 ta 45 ta mashinaga bo'lgan. Hozir bu nechta qurdi? Sanpin Glavapu o'sha Shenka bo'yicha 100 ta desa 106 taga qo'yib beryapti. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, hokimlik va investor o'rtasidagi tortishuvlar sudgacha yetib borgan va 12-oktyabr kungi sud majlisida investor shikoyati bo'yicha sudning da'vo talablarini rad etish haqidagi hal qiluvchi qarori chiqqandi. Tortishuvlar, bahslashuvlar aniq bir yechimni taqdim etmadi va ushbu masala Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashida muhokamaga qo'yilishi taklifi berildi. Yakuniy so'zni xalq vakillari aytadigan bo'lishdi.